1600 kvadratli pomeshcheniye, u uchastka bo'ladimi yoki alohida turgan bino bo'ladimi bitta mana mana shu kotelimizni isitib beradi bu italyanskiy kotel misol uchun o'ylashinglar mumkin katta qasr uy to'rt qavatli uy u uy uyni nima isitadi o'ylaysizlarki mana mana bunaqa ka koteldan kamida uchta to'rtta qo'yishim kerak yo'q bitta dona kotelni o'zi butun bir ming olti yuz kvadratni isitib beradi эконomichniy e, ya'ni kam gazda ham bemalol ishlayveradi bugun bizada foydali reklamamizda firat shourumidamiz uyinlarga kerak bo'ladigan santexnika tizimi misol uchun mana mana bu ko'rayotgan переходникlar bu turetskiy mahsulot mana mana bu bo'lsa firatniki bu ham turetskiy mahsulot ikkala ni razmeri bir xil qalinligini bitta o'zinglar ko'rib baho bersanglar bo'ladi bu tizimdan uyni remont qilayotganda hech qachon pul ayash kerak emas chunki bilasizlar issiq suv katta da давleniyada o'tadi bittasi sboy bersa полный sistemalarni almashtirishinglar kerak bo'ladi o'zimizni bilgan firat yigirma yildan beri o'zbekistonda o'zini faoliyatini olib kelayotgan turkiya mahsuloti hozirgi современный hovlilarimizda kirganinglarda uh, mana mana bunaqa комнатный datchiklarni ko'rgansizlar xullas bu shouruizda mana mana shu комнатный datchiklarimizdan boshlab turib bu yog'iga ketdi ko'rayotganinglardek mana mana bunaqa aksessuarlar xullas uh, kanalizatsiyaga kerak bo'ladigan hamma narsani bittada xarid qilsanglar bo'ladi двух konturni kotеllarimiz Italter mahsuloti bilasizlar 100% bular italiyada ishlab chiqarilgan undan tashqari bu yerda bollerlarimiz joylashgan va shourumamizda shu darajada assortiment kattaki bu yerda rossiya mahsulotlari konturni kotellariiz ham bor undan tashqari gaz muammo bo'ladigan joylarimizda elektrda ishlaydigan katellarimiz ham bor bitta qulay tarafi shourumga shundoq kelasiz masalan uy qurdingiz endi uni отопления ke keldi bu yerda shundoq kelsanglar o'zini proyekti chizib beriladi to'liq yuz foiz konsultatsiya beriladi undan tashqari montaj uslugalari ham qilib beriladi ana yani mana shunga o'xshagan sxema asosida to'liq tushuntirib beriladi misol uchun kelasizlar грамотный hammasi tushuntirib beriladi masalan radiatorga ketayotgan trubalar bu radiatoringiz qayerda turgani misol uchun спальныйda turibdimi теплый полga qanaqa ketayotgani bu yerda kollektorlar bo'yicha to'liq ma'lumot tushuntirib beriladi италянский radiatorlarimiz российский radiatorlarimiz undan tashqari e, отопительный sisтема uchun kerak bo'ladigan коллеktorlarimiz циркуляционный nasoslarimiz bu yoqda keyin suvlar uchun kerak bo'ladigan nasoslarimiz xullas отопительный сиsтема ya'ni uylarni isitish tizimini kirib bitta shourumni o'zidan to'liq yig'ib ketsanglar bo'ladi qora saroy chorrahasi jomega shundoq chiqib ketaverishdi yo'lni yuzida ko'rvotganinglardek mana mana shu alohida turgan binoymizni birinchi qavatida shourumimiz mana shu yerda telefon nomerlarni profillarni atmetka qilib qo'yamiz bemalol bizani nomimizdan murojaat qilaverasizlar